Kun yangiliklari bilan sizlarni tanishtirishda davom etamiz. Chindan ham shu yermikin? Oq rangdagi uy deganda. Moslamada Shodlik ko'chasi 111-uy ko'rsatilgan. Manzil to'g'ri, ammo uy xovarang. Balki qayta bo'yashgandir. To'r ko'cha emasmi, nima deb o'ylaysan? Azizam, adashib ketdim. Yozganlarimni esla olmayman. Mayli, lekin oq uy deganda, bunisi boshqa rangda. Yaxshisi so'rab ko'ramiz. Adashib qoldingmi-kan? Yana bir marta tekshirchi. Bezovta qilgim kelmayapti. So'raganda nimasi yomon? Yana tekshirib ko'rgin. Jongiram aytgandikki, jo'natgan xabarni ko'r. Yaxshi. O'zimni noqulay sezyapman. Shunga bas qil, shunchaki so'rasa hech narsa bo'lmaydi. Mayli, so'raymiz. Allaqachon so'rash kerak edi. Qani, o'zim boshlayman? Endi so'rarmiz. Aytgandimi? Shodlik ko'chasi 111-uy deb o'zing aytding-ku. Endi moslama ham ishlamay qoldi. Qo'ng'iroqni bosayman. Shunaqasi ma'qul, tinchlan. Qo'rqinchli joyi yo'q, adashib qoldik. Yana tekshirib ko'r. Azizam, Shodlik 111-uy degan. Agar bu uyongina masaga uy bo'lsa-chi, adashib qolganmiz. Yana tekshirgin. Bilmayman, Shodlik ko'chasi 111-uy. Chorraha yoki tor ko'chamikan, bilmadim. Oyijon, bu kichkintoy tayyormiz, qanday eshitilyapti? Boshlasangiz bo'ladi. Aniq va tiniq eshitdim, yordam kerak, qabul. Sizni tushundim, navbatdagi ko'rsatmani kutaman. Moslama yopildi. Tizimga ulanamiz. Birinchi va ikkinchi darajali yo'nalishlarni tekshiramiz. Tizimda muammo yo'q. Havodan nima gap? Signalizatsiya o'chirildi. Kameraga ulandim. Oyijon, ular qancha? Ikkita oshxonada, bitta yuqorida va bittasi mehmonxonada. Oshxonada yuqorida ham bor. 5ta. Menda esa 4ta. Menda ham 5ta. Kichkintoy uyda 5ta odam bor. Sizni tushundim. Kichkintoy, boshlaymiz. Tez va shafqatsiz kiramiz. Tushunarlimi? Barini tushundim, boshladik. Kichkintoy 2 va 3-chi ham kiramiz. Jiring, jiring. Eshikka qara. Qurolsiz ayol kelyapti. Kim u? Xayrli tong, bezovta qilganimiz uchun uzr. Lekin ular uy qayerdaligini ayta olmaysizmi? Boshla. Shodlik ko'chasi 111. Rafiqam uyini adashtirib yuborgan ko'rinadi. Do'stlarimiz yaqindagina ko'chib o'tgandi. Boshqa manzil bergan ko'rinadi. Manzildan adashgansiz. Senga aytgandim-a? Shodlik ko'cha 111-uymi bu? Balki tor ko'cha haqida eshitgandirsiz. Hujum! Yoting. Yot dedim. Buyumlarni cho'z. Qimirlama. Ketdik. Hoy, yuzing bilan devorga o'g'iril. Qayt. Yerga yot. Qimirlagan bo'ladi. Diqqat, ichkaridamiz. Devorga yaqinroq tur. 3. Qimirla, qo'lingni devorga tira. Qo'lingni ko'tar. Yuqori qavatni tekshiring. Yerga yot. 4. La'nati. Kela qol. Bor. Devorga o'g'iril dedim. Toza. 5ta. 5tasi topildi. Ketdik. 5tasi qo'lga tushdi. Himoya qilamiz. Ma'lumot to'plashni boshlaymiz. Tushunarli. Dak, yakuna. Tushunarli, ishlayapman. Yaxshi. Vaqt oz qoldi. Davom et. O'g'iril. Fle. Chapga. Ikkita kompyuter ko'rdim. 4ta ustun ham bor. Tushunarli. Qattiq disk bormi?
Topdim. Og'zingni och. O'g'iril. Devorga. Tekshiruv uchun kishilardan namuna olyapmiz. Juda ko'p disklar to'plabdi. Tushunarli. Tezroq qimirla, vaqt kutmaydi. Uch daqiqa. Qo'lingni ko'tar. Barmog'ingni uzat. Ko'zingni yerga qarat. Mos kelish izlanmoqda. Ketdik. Ma'lumotlar kiritildi. Yuklaymiz. 2 daqiqa. Tahlil. Hammas joyida. Tezroq qimirlang. Ehtiyot bo'ling, natijalarni tahlil qilamiz. Hech narsani o'tkazib yubormang. La'nati. Diqqat. Janubi g'arb tomonda harakat kuzatildi. Issiqlik moslamasi ishlab ketdi. Xo'sh, nima bu? Olmaxonmi? Shunaqaga o'xshaydi. Kichkintoy, ikkinchi qavatda issiqlik signali sezildi. Ikkinchi qavatda. Esingdan chiqmasin. Sizni tushundim. Kichkintoy 2 va 3 tekshirib ko'ring. 1.5 daqiqa qoldi. Shunday ekan tezlashing. Chap tomonda xona bor. O'sha yerda eshik bor. Devor-ku, eshik yo'q. Xona bor dedim. Ehtiyot bo'l. Ko'rdingmi? Ayama. Ketamiz. Yes, yes. Men kichkintoyman, qurbonlar bormi? Qabul. Nimcha ish bergan ko'rinadi. Tur, yaxshimisan? Hammasi joyida. Bir daqiqa. Kichkintoy, nima qilay? Ishlayver, vaqt bor. Jonimga tegdinglar. To'fon bir o'ldi. Kichkintoy bo'lgan, to'plam yo'q qilindi. Chora ko'rilsin. Yo'q qilishga ruxsat eting. Ruxsat. Yo'q qilishga ruxsat eting. Boshla. Sizni qovurishmoqchi. Uch daqiqada politsiya va o't o'chiruvchilar yetib keladi. O'tsoniya. Uni otib tashlayman. Xuddi shunday. Katta xato qilyapsan. 10 soniya. Xatolarim ko'p bo'lgan.
Toy otlar deyarli yetib keldi. Get. Birinchi va ikkinchi kameralarni uzib qo'yaman. Ketamiz. Toy, bu menman. 7 kilometr masofada hammasi toza. Sizni kuzatib boramiz. Hozircha shubhali narsalar ko'rinmayapti. 126-chi to'xtash joyiga harakatlaning. Politsiya uydan chet el maxsus bo'linmasining 7 nafar a'zosi murdalarini topdi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu holat tinch aholiga tajovuz tarzida namoyish etilgan. Ko'rinishidan ular maxsus vazifani bajarishgan. Uyda esa portlash kuzatilgan. Qo'shnilar bu holat yuz berishiga ishonishmayapti. Murdalar orasida 18 yoshli Rossiya fuqarosi borligi nihoyatda achinarli holdir. Maxsus bo'linma vakillar uchun bunday harakat to'g'rimikan? U atigi 18 yoshda edi. Balki bu maxsus to'dalar bilan bog'liqdir. Bo'lishi mumkin emas. Oq uy vakillari bayonotiga ko'ra, hozir tergov jarayoni davom etmoqda. Yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Bizni kuzatib boring. Bu maxfiy majlis. Barchasini yozib vaziyatni kengroq tasavvur qilamiz. Biz yangi davrda qonli olishuvlar ichra yashamoqdamiz. Yovuzliklar o'rtasida kuchli o'yin olib borilayotgani rost. Sabr bilan kutadiganlar kam bu olamda. Biroq aksariyat davlatlarda u yo'q. Davlat o'zi nima? Ko'rinish qanaqa? Oyoq-qo'llari bormi? Davlat qassos oladi. Aynan shunday. Ammo olishuvga tayyormi? VVS Films hamda STX Films namoyish etadi. Tang media mahsuloti. Amerika aholisi ular qanday ishlashini bilmaydi. Simlari ham sir tutiladi. Peter Berg film. $22 million. Leytenant Silva ekstremal holatlarda jasurligini namoyish etdi. Ismi James Silva. 7 yoshda. Boshqa bolalarga o'xshamaydi. Silva xonim, bolangiz iqtidorli ekan. Jimmy hammasi joyida. Shunchaki aqling boshqa bolalarga nisbatan tezroq ishlaydi. To'xtay olmasang, cho'zmani tort. Ana shunday. Jimmy, feeling haqida gaplashib olishimiz darkor. Bugun tongda fojia yuz berdi. Ona va uning egizak farzandlari halok bo'lgan. Uchinchi o'g'li, 11 yoshli Jimmy Silvaning ahvoli og'ir. Boshqa faoliyatimiz ham mavjud. Ayni damda buni muhokama qilmoqchi emasman. Balki uslubni o'zgartirish kerakdir. Ular Ahil va Inoh guruhiga aylanishi lozim. Barcha ishni bajaramiz va ularni mahv etamiz. Bu kurashlar issiq nuqtalardan tashqarida kuzatilmoqda. Qoyil. 54609. Boshqa mamlakat qonunlariga bo'ysunmaslik huquqiga egasiz. Bu prezidentlik tomonidan ma'qullangan. Bizning imkoniyatlarimizni aksariyat odamlar qabul qila olmaydi. Rejissyor Peter Berg. James Silva, kelajak jangiga xush kelibsiz. Janubiy Sharqiy Osiyo, Indokar shahri. ...16 oydan so'ng.
Belarusiya davlat pasporti. Janob. Janob. Boshlashimdan avval kayfiyating haqida so'ramoqchiman. 1dan 10 gacha bo'lgan tartibdami? Ha, 3 buzilayotgani aniq. Konteynerdan yadro qurol topilmadi. Nima? Yigitlar, kiravering. Nima topildi? 12 quti M4 vintovkasi, har birida 18 donadan 380 M60 granatasi. Ruxsatnomasi bo'lmagani uchun musodara qildik. Suratlarni ham olib qo'ydik. Hammasi joyida. Hech narsa topilmadi. Taqdir to'ntar qilib tashladik. Suratlarmi? Qalbaki. Munk, Norvegiya. Krikka o'xshaganmi? Ha, lekin u emas. Elis qani, ishongan odami qayerda qoldi? Unga ishonsa bo'ladi deb o'ylagandik. Ovozingni o'chir. Boshidan ishonmagandim. Muammo tiqilib yotibdi. O'ylaganimdek chiqdi. Xo'sh, endi nima qilamiz? Sam, balki sen aytarsan. Qo'limizda nima qoldi? Hech narsa. Dagi, nima deysan? Hech narsa. Demak, yadro quroli topilmadi. 66 ta diskdan ham chiqmadi. Xo'sh, shunaqa demoqchimisan? Bu aniq-ku. Yo'g'e, rostdanmi? Asosiy muammo ham shunda aslida. Nima bu? Samni tug'ilgan kuni. Tug'ilgan kunim. Ha, tabriklayman. Shirinlikni kerak yo'q, shartmas. Men ishlayapman. Rostdanmi? Balki yordamim kerakdir. Yo'q, o'zim amallayman. Ma'lumotchi kim? Mahalliy maxsus bo'lim xodimi. Nima? Xitlar bilan ishlayapsanmi? Qachondan beri ularga ishonadigan bo'lib qoldik, Elis? U hech qachon aldamagandi. Bundan hayajonga tushim kerakmi-da? Jon Porterga u haqida maqtab gapiramanmi? Cho'pchakni yig'ishtir, qizaloq. Bo'ldi, yetar. Bu cho'pchak emas, Jimmy, haqiqat. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Senga ishongandim. Buni nimaligini bilasanmi o'zi? Hoy. Ishlayapman dedim. Konteynerda nima borligini bilasanmi? Edward Munk. Uni ko'rganmisan? Asabiy tentak. O'zing haqingda gapiryapsanmi? Aralashmasan yaxshi bo'larmidi? Rahmat. Bu ayollar yuvinish xonasi ekanligini bilarsan. Hammasini eshitib turibdi. Quloq solmaydi. O'ziga kerilisini yaxshi anglaydi. Unga nima kerak? Ish boshlash uchun ma'lumot. Og'riq. Harbiy harakatlar hududi g'alati tushuncha. Baltimorda politsiyaning ishlashi xuddi Bog'doddagi kabi xavfli. Siyosatchilar va politsiya o'rtasidagi nizo hech qachon tinmaydiganday ko'rinadi. Afsuski shunday. Menimcha cho'chib qolgan. U rostgo'y va ishonchli yigit. Elis, rostgo'ylik va ishonch turli tushunchalar. Buni inobatga olaman. Luk la'nati. Bunga nima deysan? O'zim gaplashaman. Raqamini ber. Kechiroq javob beraman. Yo'q, hozirning o'zida muammoni hal qilasan. Boshqa sayyoradan o'zingga qaytasan. Menga shu yerda keraksan, tushunarlimi? Biror narsa kerakmi, janob? Janob, xonim, sizni ko'rgani kelishdi. O'zim gaplashaman. Gaplashasizmi? To'g'ri anglabsiz. Men dedim, qarshi emasmisiz? Yo'q, janob. Ishonchingiz komilmi? Albatta. Balki o'zingiz gaplasharsiz. Yo'q, janob. Qoyil, unda o'zim gaplashaman. Elis, muammoyingni hal qil va yonimga kel, tushunarlimi? Qani boshlang. Menga yechim kerak, bahonalar emas. O'zim uni ko'vishini to'g'rilab qo'yaman. Salom, ishlar qalay? Yaxshi, o'zingizda-chi? Zo'r. O, chiroyli ekanmi? Hukumat hisobimni muzlatib qo'ymoqchi. Taxminan 1.5 milliard dollar. Ha, ta'sirlandim juda ham. Chiroyli ekan. Warren Buffettni ham taniyman. Warren Buffettni? Ha, u vazir. Warren Buffett istalgan haqni to'layman. Menga pul bermoqchimisiz? Salom. Salom. Qo'ng'irog'ingni ko'rmay qolibman, uzr. Onalar kunida maktabga bormasligi shart.
Shuni bilishga qo'ng'iroq qildingmi? Albatta, Den uni olib boradi. Ilojim yo'ligini bilasan-ku. Yozib olyapsanmi? Ishonch hosil qilmoqchi edim. Bu qonunga xilof, Luk. Men mamlakatning eng boy odamlari 20 taligiga kiritilganman, ammo hisoblarim yopilsa oilamni fojia kutadi, hammasini yo'qotaman. Ha, qanday achinarli. Lincolnning nutqi yodingizdami? 1861 yil mart oyi. Yaqinlar haqida gapirgan yo'qmi? Avram Lincoln Kentuckyda tug'ilgan. U yerda bo'lganmisiz? Nebraskadachi? Do'stingiz o'sha yerlikmidi? Salom ayjon. Salom. Qarangchi? Zirey taxtimi? Oy, katta bo'lib qolibsanmi? Dadang bilan birga bordingmi? Yo'q, dadam olib qoldi. Onalar kunida kelasizmi? Siz bilan shirinlik tayyorlamoqchi edim. Bilasan-ku, ilojim yo'q. Kechir. Sizga tushlik qoldiraman. Amerikada nima kerakmasligini bilasizmi? Hisobi yopilishidan vahimaga tushadigan boy xonimcha. Shunchaki zaraklar-ku. O'zim taqmoqchi edim. Nima farqi bor, o'zi istadi. Hozir Buffett emas, Buffet deb talaffuz qilinadi. Buffetmi? Buffet. Buffetmi? Ana to'g'ri chiqdi. Yaxshi. U hozir Parijda yashaydi. Sizga Fransiya elchixonasi zarur. Parlez-vous français? Fransuz tilida gaplashasizmi? Men onasiman, Luk. Albatta, Dayana o'g'il onasi. Unda nega u yonda hozir? Istasangiz Fransuz elchisining raqamini berishim mumkin. Eski qadrdonim. Uylanmagan sizga yordami tegadi. Steve Bannon yubordi desangiz kifoya. Mana raqami. Rahmat, janob Bannon. Faqat chenishdesanmi? Bu shunchalar osonmi? Ablah. Nima eshitilmadi? Sen ablahsan. Bingo. Barakalla Elis. Yana eski holingga qaytganing bilan tabriklayman. Yo'q. Ha, blokka tushding, xayr. Uni yaxshi ko'rishimni aytdik. Isini yegan tindak. O'zingga keldingmi? Ketdik. Moskva, Rossiya. Agar 24 soat ichida tirik qolsa, biz mag'lub bo'lamiz. Hozir hamma oshkor bo'ldi degan xayolda. Siz hamma narsani nazorat qila olaman deb o'ylaysizmi? Korrupsiya haqida ham fikringiz shundaymi? Hech narsadan xabaringiz yo'q unda. Tunda 7 kishidan iborat guruhni o'g'irlagan C-34 ni topish uchun yuborgandik. Bu radioaktiv kukunning yangi avlodi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, 2 kilogrammlik 6 ta yirik shahar aholisini vayron qilishga yetarli bo'ladi. Ma'lumot berilgan konteynerni tekshirib ko'rganimizda, qurol va o'g'irlangan suratlarnigina topdik. Dak va Sem hammasini o'rganib chiqishdi va afsuski topa olishmadi. Manbani kim topgandi? O'zim aybdorman. Manba kimniki? Aybni bo'ynimga olaman. Unga qancha to'laymiz? Pulni keragi yo'q. Pul to'lamoqchi edik. Qaytarib berdi. Kimga? Qariyalar uyidagi odam. Nazosiz oila. Nima? Doim aniq ma'lumot bergan Jon. 100%. Bunga pulning daxli yo'q. Muammoni hal eting. Albatta hal qilamiz. Mana shu voqealarning bariga u aybdor. O'tmishga asoslanib, kelajakni bashorat qilmang. Buni olimlarga qoldirganingiz ma'qul. Vazifangiz kelajakda xavfni oldini olish. Tushunarlimi? Aql va tasavvurni ishga soling. Agar uni vaqtida topa olmasangiz, barcha o'xshamagan ishlarni bo'yningizga ilishadi. Bunga Floridadagi terrorchilik harakati ham sabab bo'lishi mumkin. Ishoning. Uyg'oning endi. Ro'yxat hayratga soldi Jon. Brezi chetga chiqib oldi. O'sha ayolga Fransuz elchisining raqamini sen bermagansan-ku, to'g'rimi? Ha, bergandim shekilli. Fransiya elchixonasidan qo'ng'iroq qilishlarini istamasdim. Ahvoli yaxshimi? Joyida. O'sha kukun solingan disklar noma'lum tarafga yo'l olishni istamayman. Bu jahlimni qo'zg'aydi. Biz shu kungacha yo'liqqan eng katta ko'ngilsizlik bo'ladi bu. Meni yaxshi tushungandirsan. Albatta. Yaxshi. Tinchlan. Biroz mizg'ivol. Daf bo'l. Nizosiz oilami? Ajrashgan juftliklar uchun yangi tarmoq. To'g'ridan to'g'ri muloqotga kirishib, janjalni oldini oladi. Ish beryaptimi? Xatlarni tahlil qiladi, huquqshunoslar bilan maslahatlashadi va ba'zi so'zlarni umumiy yoqtirmaydi. Ablah, manjalaqi. Tushunarli. G'azabga mingansan, hammasini unut. Endi qizim bilan gaplasha olmayman. Odatiy hayot tarzini unut. Ishimiz shunaqa. Hayotim davomida doim yolg'on gapiraman.
Aynan hozir shuni eslash shartmi? Yo'q. Nima? Vaysashni bas qil. Agar anglagan bo'lsang, hozir kayfiyatim yo'q. Bu ishni o'zing tanlagansan, Elis. Shunday ekan, endi qizimdan ancha uzoqlashib ketayotganim aniq edi. Aqlli bo'lib qopsanmi? Sen bilan faxrlanaman. Men senga o'xshamayman. Deyarli bir xilmiz. Tinchlantiruvchi dori ich, asabingni asra, xo'p? Dam olishing zarur. Nima? Nima deding? Sohilda sayr qil. Mana meni sohilim. Hozircha e'tirozim yo'q. El, hamma narsani kechirib bo'lmaydi. Ko'pchilik xato qiladi. Ko'ngillilar toifasidan emasmiz. Bunga hojat yo'q. Shunchaki zo'ravonlikni cheklashga urindik. Begona mashina kirib keldi. Ba'zida tavakkal qilib to'g'ri qadam tashlash uchun shuni o'zi yetarli. Osiyolik erkak yaqinlashmoqda. Ko'rsatmani kutaman. To'xta! Tez cho'k! Asosiy eshik yonida erkak kishi. Odamlar haqqoniy fikr yuritmaydi. Yerga sovg'a bu. Ularda vayronagarchilik ko'proq avj olgan. Tez cho'k! Mavhumlik aslida bor, lekin siz buni bilmaysiz. Hatto tasavvur ham qila olmaysiz. Orqaga! Yo'ldan qoch! Qo'lingni ko'rsat! Orqaga! Orqaga dedim! Qo'lingni ko'rsat! Ol! Ma'lumotchilar doim burnimiz ostida bo'ladi. Sizga kerakli narsani bilsa, hukmronlik qilishni boshlaydi. Uchamiz. Insoniyatni yo'q qilishdan ko'ra ancha kengroq narsani bajarmoqchimiz. G'oyalar kushandasiga aylanamiz. Uni yo'q qilamiz. Bunga tayyor turing. Bu men tanlagan odam. Kim? Li Mur. Ismi va ishi meni aslo qiziqtirmaydi. Kim u? Yolg'iz ishlaydi. Na oilasi, na farzandi bor. 100% ishonchli odam. Sen topdingmi yoki umi? O'zim topganman. Biz izlayotgan narsa qayerdaligini bilarkan. Ma'lumotlar diskda. Agar boshpana berib olib chiqa olsak, bizga ko'rsatar ekan. O'zing gaplashasanmi yoki menmi? O'zim gaplayman. Hammasi jiddiymi? Shunday. Jin ursin. Bu qattiq diskli xotira. Bu yana nima? O'zini o'zi yo'q qilish dasturi. 8 soatdan so'ng dasturdagi ma'lumotlar avtomatik tarzda o'chiriladi. Aqlli qaror. Vaqt kamligi istagan narsasini qo'lga kiritish mumkin degani. Menga pand berding. Yo'q, unday emas. Qo'ysang-chi. Diskni ochib berli. Shahardan ketmoqchiman. Hoziroq. Diskni och. Shahardan ketmoqchiman. Diskdagi ma'lumot o'sha yadro qurolini topishda yordam beradi. Shu bilan bir qatorda siyosiy nizolarga olib keladi. Qaysi mamlakatdan? Hozir yashab turgan joyingizda. Meni mamlakatdan olib chiqing va disk kalit so'zini aytaman. Biror narsa talab qilishga qanday hadding sig'di? Menga kerakli narsani aytaman va shu ondayoq berasan. O'sha diskni tezda ochib ber. Vaqtdan yutqazasiz. Ayol kishi bo'lganim uchun qo'pollik qila olmaydi deb o'yladingmi? Hozirni o'zida yo'q. Miyangni qatig'im chiqarib tashlash qo'limdan keladi. Tekis suratlarni ehtiyot qiling.
Li bir so'zli odam edi. U qurolni aniq manzilni berdi. Konteyner haqida haqiqatni gapirdi. Qolgan narsalar xususida ham aldamayotganiga ishona boshladik. Ba'zi ishlarda siquvga olish, azob berish yordam beradi. Biroq buni ko'pchilik ma'qullamaydi. Ayrim holatlarda bunga zarurat qolmaydi. Bu sharpalar bosqichi jon. Bir daqiqa. Fikrim to'g'riligini mendan ham yaxshi anglab turibsan-ku, to'g'rimi? Ehtiyotsizlik borasidagi suhbatimiz yodingdami? Ba'zi holatlarda sinchkovlik bilan ish olib borib, yetti o'lchab bir keskan ma'qul deganingmi, to'g'rimi? Ha, topding. Qoyil. Ruxsat bera olmayman, ammo bilganingdan qolma. O'zim bilaman. Ehtiyot bo'l. Albatta. Munozara olib boradiganlarni xush ko'rmayman. Gugurt yoqilganda rasmiy munozara ish bermaydi. Voy, o't chiqdimi? Choy ustida dildan suhbat quramiz. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Indokarning xalqaro aloqa vaziri. Gapirmayapti. Bu yer xavfsiz emas ekan. Ko'chaga haydalishni istarkanmi? U yerda xavfsizlik choralari zo'r. Xalqaro aloqalar vaziri keldi. Unga politsiya chiqish kerak. Hamma ishni yig'ishtirib tashqariga chiqing. Yo'q, undan ham qiziq, to'g'rimi? Uni berib yuborma. Bunaqa qilmoqchi emasdim. Yana topshiriq bormi yoki ketsam bo'ladi? Bu do'stona maslahat. Ishonching komilmi? Minnatdorman, vaziyat qanday? Biroz vaqt kerak. Yana qancha? Vaqtim qolmadi. Harvardda bu haqida ma'ruza o'tishmaganmidi? U yerda o'qimaganman. Uni Zuckerberg bilan tugatmaganmiding? Mark Zuckerberg tugatmagan. Gapimga aralashma. O'zing qayerdan kelgansan o'zi? Cotsdale'danman. Tupurdim. Massachusetts'ta ham o'qitishmaydimi? U yerda ham o'qimaganman. Senga kimyodan bepul saboq beraman. Hozirgi vaziyat senga tanishmi? Hiroshima Jana Hersini o'qiganmisan? Atom bomba haqidagi essi. Asari uchun o'qqa tutilgan Jon Hersi omon qolganlar haqida asar yozgan. Portlash oqibatidan omon qolgan ayolni qo'ldan tutgani ta'riflangan. Terisi oqib tushgan ekan. Xuddi qo'lqoplar singari. Keyin nima bo'lganini bilasanmi? Buyraklar o'pki ishlamay qoladi, nafas ola olmaysan, o'ylay olmaysan. Buqog'ing yo'qolib ketadi. Keyin limfa tugunlariga navbat keladi. Jimmy, bizni navbatchilik vaqtimizda minglab odamlar yelimga aylanadi. Mana nima sodir bo'ladi. Nahotki buning oqibati qanchalar ayanchli ekanligini tushunmayotgan bo'lsa uni portlatish uchun samolyotni keragi yo'q. Bittagina bola yo'lakdan keta turib, idishni tushirib yuborsa bo'lgani. Ishga kirish, ochishga harakat qil. Men esa xalqaro aloqalar vaziri bilan tanishaman. Tentaklar. Siz vaqtdan yutqazyapsiz. U ruhiy tomondan sog'mi o'zi? Kompyuterchilarni yoqtirmaydi. Sababini bilmayman. Tirikmi? Tirik. Ismingiz? Li Nur. Ortimdan takrorlang. Kok. Kok. G'alati. G'alati. Qahva. Qahva. Tuxum. Tuxum. Sevgan odam nimani his qiladi? Xavf. Odam o'ldirgandachi? Mafhumlik. Ortimdan takrorlang. Yashil. Yashil. Oq. Oq. Siz Isroil hukumati agentimisiz? Yo'q. Pokiston hukumati agentimisiz? Yo'q. O'z davlatingizga qarshi josuslik qilasizmi? Ha. Diskni qanday ochishni bilasizmi? Ha. Sizga ishonsa bo'ladimi? Ha. Romeo. Romeo. Julietta. Julietta. Kod qayerda? Miyamda. Amerika Qo'shma Shtatlariga olib borsa bizga aytasizmi? Ha. Lyukdan xabar. Dayana pishiriq qanday tayyorlanishini so'rayapti. 2 stakan un. Frutti frutti apelsinli.
tırnoq zamburug'ining uzoq davolanishi qiynab yuborishi mumkin. Exoderil erplasi zararlangan tırnoq ichiga kirib, zamburug' hujayralariga ta'sir ko'rsatadi. Exoderil zamburug' nishon ostida. Yangi taassurotlarni qarshi ol. RC Cola. Uzun sochlar sening orzuingmi? Soch uchlarini qirqma. Yangilik Elsef orzu uzunligi. Mix o'simlik keratini va kanakunjut moyi. Butun uzunlik bo'yicha tiklaydi va gullagan soch uchlarini yopadi. So'nggi 3 cm'ni saqlab qol. Elsefdan orzu uzunligi. So'nggi 3 cm'ni saqlab qol. Siz bunga munosibsiz. Ergotherom bir nechta dori vositalarining ta'sirini mujassamlashtiradi. Bir dona tabletkada 6 oylik bolalarda va kattalarda gripp va shamollashni davolaydi. Masalliqlarning ajablantiruvchi mujassamligi va ajoyib ta'm uyg'unligi yangi Good Mix batonchiklarida. Bola ulg'ayotganda biz unga oddiy narsalarda yordam beramiz. Shuning uchun gripp va shamollash mavsumida biz uni viruslar bilan yolg'iz qoldirmaymiz. Respirator virusli infeksiyalar oldini olish va davolash uchun bolalar anafirona yordam berishi mumkin. Sovuq faslda gripp va ORVni oldini olish va davolash uchun anafiron. Nescafe Classic. Boydan va xushbo'y is. Kunning a'lo darajada boshlanishi uchun barchasi Nescafe bilan boshlanadi. Ay jon! Xo'sh, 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 xo'sh. Men uzatmani qaysi oyog'im bilan bosishim kerak? Tadam! Men tanatan qabul qilaman. Va barcha narsaga boricha qarayman. Tanata, bir vaqtning o'zida tinchlanish va ish qobiliyatining muvofiqligi. Lola, xayrli tong. Salom, eskizlarni tanlashda yordamingiz kerak. Lola, suratga olish maydoniga chiqing. Qahvaga nima deysan? Suratga olishchi. Yaxshisi xushbo'y qahva bilan boshlaganimiz ma'qul. Xushbo'y Nescafe Gold mayin va boy ta'mining bor kuchini his et. Nescafe Gold eng qadrli onlar uchun. Nestle sifati. Acetilongning balg'amni to'g'ridan-to'g'ri suyultiruvchi formulasi balg'amni o'pkadan chiqarishga yordam beradi. Kuniga bitta tabletka. Acetilong yo'tal sizga xalaqit bermasin. Yangilik. Endi asal va limon hidli ATC issiq ichimlik turida. Sen mutlaqo tayyormisan? Uning oilasi bilan uchrashishga. Bu muhim voqeaga. Birinchi marta bag'rilariga bosishlariga. Oddiy tish pastasidan farqli o'laroq yangi Colgate Total formulasi tishlardagi, tildagi, lunjlardagi va milklardagi bakteriyalardan 12 soat davomida himoyalaydi. Yangi Colgate Total. Hamma narsaga mutlaqo tayyor bo'l. Antibiotik qabul qilishimning birinchi kunidan ishonaman. Linux Forte bilan oshqozon ichagim ishlashi himoyalangan. Chunki Linux Forte'ning bir-birining ta'sirini kuchaytiruvchi bakteriyalari ichak mikroflorasining tiklanishiga yordam beradi. Antibiotik qabul qilishning birinchi kunidan Linux Forte. U endi yanada sifatli va tishlaringiz uchun yanada foydali bo'ldi. Endi u o'z ichiga 3 xil foydali birikmani oladi. Maxsus formula tishlaringizni sog'lom va baquvvat qiladi. Kariyesdan himoya qiladi. Galpis ekstrakti esa yoqimsiz hidni oldini oladi. Galaxy tishlarimiz uchun mustahkam himoya. Antibiotik qabul qilishimning birinchi kunidan ishonaman. Linux Forte bilan oshqozon ichagim ishlashi himoyalangan. Linux Forte. Quloq soling. U boshpana so'radi. Bu jiddiy masala. U sizda bo'lsa qaytarmoqchimiz va salom. Uni josuslikda ayblashmoqda. Rostanmi? Ha. Nima demoqchisiz? Salom, ishlar qalay? Shu yerda bo'lsa, uni bizga topshirishingizni istaymiz. Itingizni yo'qotdingizmi? La'nati. Ahvoling yaxshimi? Ha. Oying uchun xayrlashuv tilaging. Nima deding? Xoyin. U yolg'onchi, muttaham. Afsungar. Nima? Oy to'lishganda tashqariga chiqib, maxluqqa aylanadimi?
Tinchlan, bu do'stona uchrashuv. Gap xoin politsiyachi haqida boryapti. Shaxsan o'zingiz kelganingiz u oddiy odam emasligini bildiradi. Bola qoling tezroq. Yuguring. Uni bizga topshirsangiz, to'g'ri qaror qilgan bo'lasiz. Menga aytyapsizmi? Yuqoridagi vertolyotlar o'sha politsiyachini izlab kelmaganiga ishontira olasizmi? Qani, qani? Jimmy, havo kengliklari haqida nimani bilasiz? Bino ustida ulkan ustun bor. Aynan shu vertolyotlaringiz bilan ta'kidlab turgan qoidani buzib turibsiz. Jimmy, asosli dalillarni aytdim. Brady eshitadi. O'zingni bos. O'zingga shu gapni aytgan bo'lardim. Qayerdan topishdi? Vaziyat qanday? Menga ishon, James, o'zingga yaxshi bo'ladi. Elchixonaga begonalarni siz kiritdingiz. Bo'lishi mumkin emas. Yaxshi. O'sha begonalar allaqachon bu olamni tark etishdi. Ketdik. Ko'rishguncha. Tur. Qo'lingni boshingga qo'y. Qaytaraman. O'g'ran. Jang maydonini tasavvur qiling. Askarlar, tank, tutun, qurollar, ammo boshqa jang maydoni ham bo'ladi. Oddiy xona va 2-ga 1 olishuv. Dahshatning o'zginasi. Uni o'ldirmoqchi bo'lishgani, Li chindan ham muhim shaxs ekanligini anglatadi. Yoki ularga to'g'ridan to'g'ri tahdid u. Ishdan bo'shash haqida hujjatlarni tayyorla. Nima bo'lgan taqdirda ham uni himoya qilish shart bo'lgan. Askarlar maxsus kiyim kiymaydi. Keragi yo'q. Singlini dugonasiga o'xshagan qiz umumjahon qirg'in quroli bo'lish ehtimoli bor. Jarayonning boshi odatdagidek kechadi. Hammasi juda yaxshi o'tishi yoki vayron bo'lishi hech gap emas. Avval muzokara, keyin harbiy yurish. Ikkisi ham ish bermaganda, birgina yo'l qoladi. Bu biz, maxsus bo'linmaning sharpalari. Butun boshli otryad va muammoni hal etuvchi ikkita odam. Ikki guruh bir-biridan 3000 kilometr masofada joylashadi. Aynan shunday. Sharpalarning qayerdaligi Amerikaning maxfiy sir sanaladi. Yaxshi. Qanday ishlashini ko'rsating. Harakatlanishi bilan tizimni o'zgartirishadi. Bu bizning tuynik. Chiqish yo'lagi u. Jarayon xuddi tirik organizm kabi ishlaydi. Ibtidodan so'ng o'z hayotini boshlaydi. Sen bu qanday operatsiya? Maxfiy. Maxfiy operatsiyami? Xuddi shunday. Bas qil. Ovozing bizni vahimaga solyapti. Chakagini o'chirsang, keyin jim bo'laman. Maylimi, Viktor? 50-chi raqamli sharpalar operatsiyasi. 3 soat davomida sharpalarning protokoli harakat qiladi. Mijozimiz Li Nur 7 yil davomida mamlakatidagi harbiy bo'linmada xizmat qilgan. Yaqinlari yo'q. To'liqroq ma'lumot bering. Maqsad o'ljani mana bu yerdan 22 milya orqali mana bu yerga olib borish. 4 kilogram miqdorida radioaktiv qurol o'g'irlangan. Seziy-139 nomi bilan mashhur. Uni vahima kukuni deb ham nomlashadi. Janob Nur uni qayerdaligini aniq biladi. U ma'lumotni qattiq diskka kiritgan va u istalgan vaqtda o'zini yo'q qilishi mumkin. Unga maxfiy joy kerak.
Amerikaga kelishni istaydi. Samolyotga o'tirgan zamon o'sha maxfiy kalit so'zni aytadi. Samolyot yerda 10 daqiqa turadi. 10 daqiqa tushunarlimi? Vaqt juda kam. Tezlik hamma narsani hal qiladi. Yettita askarimiz jalb etilgan. Bo'shash haqida ariza. Ular endilikda AQSh hukumati ishchilari emas. Biroq o'z vatani uchun juda katta ishni amalga oshirishmoqda. Ularni sharpalar deb ataymiz. Afsungarmasmisan? Yo'q. O'zingcha. Ko'rinmas sharpa rejimiga o'ting. Tayyormisiz? Demak, 5, 4, 3, 2, 1. Kentoy, bu menman. Boshqa tizimga kirdik. Ulan. Qor boboga ishonamanmi? Yo'q. Tish farishtasigacha. Aslo. Uchta sobiq rafiqalarim meni umrbod sevishiga ishonganmidim? Nimalar deyapsiz? Hech qachon. Aloqa mustahkamligiga ishonamanmi? Albatta. Yangi tizimga muvaffaqiyatli o'tdik. Barchamiz shundaymiz. Salom, qadirdonim. Eshitaman, hammasi joyida. Oyoq kiyimini unutmadingmi? Shuni suqlay. Yo'lga tushamiz. Biz yo'lga chiqdik. Jadval bo'yicha ishlaymiz. 27 daqiqa davomida uchamiz. Demak, hukumatni ag'darmoqchimisan? Balki maxfiy kodni aytib, ishni yengillatarsan? Yo'q. Aksariyat hollarda maxfiy so'z ko'pchilikka tanish emas. Sababi erkak kishi tushunishi murakkab. Ularni ko'pchiligi erkaklar. Bunisini ayol kishi o'ylab topgani aniq. Nega odamlar o'z hukumatiga qarshi josuslik qiladi? Bunga pul sabab, to'g'rimi? Tajribadan kelib chiqsa, qahsan. Ammo bu mavzu senga qiziqmas. Nima deding, Alis? Bunga majbur emassan, faqat bitta sabab qoladi. Xudbinmisan sen? Adashdimmi? Unaqa emas. Oshna qancha inkor etsang ham, bu ayni haqiqat. Uni kim topganini aniqlayman. Bitta raqamni o'zgartirish bilan butun g'oyani yo'q qilish mumkin. Obyekt Germaniyaga yetib keldi. Bu yana nimasi? Meni yaxshi bilmaysiz, bilaman. O'sha hukumat oilamni yo'q qildi. Shunaqami? Hammasi tugagandan keyin oziq-ovqat do'koniga kirib o'tsa yomon bo'lmasdi. Muzlatkich bor joyda sut bo'ladi. Bu juda daromadli tadbirkorlik. Zo'r mavzu. Keyin bizga ham o'rgatarsan. Yigitchani xotirjam ketishini qara. Elis, seni sabring yetadimi? Unchalik emas, o'zingda-chi? Menda hammasi joyida. Chunki sen tentaysan. Minnatdorman. Bu kichkintoy bir tirbandlik. Aylanma yo'l bormi? Ha, 3 daqiqadan keyin halokat bo'lgan. Yo'nalishni o'zgartiramiz. Balki yo'lni tozalarmiz. Hozirning o'zida bajarishim mumkin. Keragi yo'q. Farishtada nima gap? Ko'rsatkichlar me'yorda, balandlik 1.5 metr atrofida. Kichkintoy, birinchi boshqa yo'ldan harakatlanamiz. Keyingi burilishdan o'ngga.
Üçte çorraqada yaşlı çırağını yakıp koyamız. Çap tomondagi yo'lak ko'ting. İnternet tarmoqlari, qo'lingizga kitob olsangiz bo'lmaydimi? Yaşlı çırak. 2, 1. Navbatdagi burishdan chapga. Kichkintoy emas, svetoforlar uchun rahmat demoqchiman. Rahmat. Rahmat demoqchiman. Dispetcherlar diqqatiga, svetofor chiroqlarini nazorat qiling. Siz tomonga 7 ta mototsikl yaqinlashmoqda. Ha, demak ular bizni ta'qib qiladi. Bu yana nimasi? To'xtang, endi o'ngga burilasiz. Nima bo'ldi? La'nati. Mototsikllarda ehtiyot bo'ling. Chapda, dagi o'ngga ol. O'ngga. Signal yo'qoldi. Negadir tarmoq uzildi. Muammo nimada? Signalni tekshirib ko'ramiz. Kichkintoy, birinchi bu oying. Vaziyat qanaqa? Kichkintoy, men tom ta'qib qilmoqda. Yozuvlarni tekshir, nimani o'tkazib yubordik? Ortga aylantiraman. Fil. Mototsikl haydovchisi mashinaga nimadir o'rnatdi. Jiyursin. Kichkintoy, birinchiman. Bizga hujum qilishdi, mashina portlatildi. La'nat. Qurshovdamiz yordam kerak. Dushmanlar mashinada qurshab oldi. Bola qol, Elis. Qo'lingni ko'tar. Bol, bol, bol. Hozir taslim bo'lmaslik mumkin. Raqibga qarshi kurashamiz. Vaziyat keskin tus oldi. Dushman o't ochdi. Kichkintoy, men o'yman. Vaziyat qay darajada? Obyekt biz bilan. Mashinaga zarar yetdi. Evakuatsiya talab qilinadi. Sam, yashirin. Kichkintoy, men mashina kerak. Qabul. Yangi mashina kerak, bormi? Qasir, nimani ko'ryapsiz? Mahalliy politsiyani xabardor qiling. Qancha vaqt borligini bilmoqchiman. Mana bu mashina to'g'ri keladi. Kichkintoy 20 metr masofadan kurak BMW mashinasi bor. Dagi, kulrang BMW. 20 metr oldinda. O'sha yerga boramiz. Obyektni yolg'iz qoldirmang. Jinsin. Tayyormisan? Bo'la qol. Seni albatta qutqaramiz. Portlash qayerdan keldi? Bilmayman. Otishma. Oldinda xavf bor. Ko'k qutqada grenzamyot launcher. Ikkita raqib o'ng tomondan yaqinlashib kelmoqda.
Agentoy, mijoz himoya qiling. Kichkintoy, mijozni himoya qiling. Menga qara. Kun bitta. Sen aqllisan. Kichkintoy, hoziroq keting. Bo'la qol, hayda. Nima bo'ldi? Mashinadamiz, maxfiy joy zarur. Yangidan guruhga ajralishimiz kerak. Yo'q, faqat maxfiy joy emas. Hali uzoqmi? 2 soat 30 daqiqa qoldi. Shu ma'adolat. Men aeroportga olib boring. O'chir dedim. U yer xavfsizmi? Tekshiruvga vaqt kerak. Tekshirib nima qilasan? Eshitishni ham istamayman. U yer xavfsizmi? Bilasanmi nima? Kodni hozirning o'zida aytasan. Parolni ayt dedim. Tekshiruvga nima bor? Hozir mashinada otib yuboraman. Eng xavfsiz joyni izlayman. Aynan shunisi kerak. Eng xavfsiz hudud. Aeroportga olib boring. Kerakli narsangizni olasiz. O'nga buriling. Keyin chapga. Maxfiy raqam 2147-2. O'ng tomondan 3-chi garaj. 214-72. Tizimni o'zgartiramiz. Videoni almashtiraman. Navbatdagi odam sizni kutmoqda. Erkak kishi 45 yoshda, ko'k ko'ylakda. Bu siz so'ragan narsa. Atrofni tekshiraman. Xavf tug'ilishi mumkin bo'lgan joyni aniqlayman. Hozircha hammasi joyida. 6 daqiqadan so'ng yangi mashina keladi. 6 daqiqadan so'ng yangi mashina keladi. Shaharni qo'lga oldik. Fayllarni o'rganib chiqdik. U xorijda tahsil olgan ko'rinadi. Nega sir tutilgan? Diqqat, politsiyaga hududni tozalash buyurildi. Ketishga tayyorlaning. Belgilangan joyda kuting. Qurollangan mototsikl haydovchilarini ko'ryapman. Ular ikki tomondan qurshab olgan. Diqqat, vaziyat qaltis. Kim bo'ling? Amerika fuqarosiga hujum qilish bu urush degani. Uni bizga qaytaring hozirroq. Maslahatimga quloq sol. Eshityapsanmi? Yetar. Tushunarlimi? Bas qil. Shaxsiy adovatim yo'q. Bu meni ishim. Men ham ishdaman. Mo'jalga oldim, ochishga ruxsat eting. Yo'q. Marhamat. Yo'ldagi sarguzasht haqida eshitdim. Sarguzashtmi? Yana takrorlanishini istamasdim. Tahdid qilyapsanmi? Hammasi o'zingizga bog'liq.
Hammani tinchitmaguningcha kurashasanmi? Albatta. Qanchalar g'alati bo'lsa ham, shu o'yinni o'ynashga roziman. Sen qadrdon joydasan. Jamoang kattaroq, cheklanmagan resurslar. Axir hukumat qo'riqchilarisiz. Shu tariqa begunoh odamlarni yo'q qilasiz. Mahalliy maxsus bo'limani aynan siz uchun mashq qildiryapmiz. Shundaymi? Bas qilsang-chi, oshna, namuncha ablaq bo'lmasang. Bu asabiylashish holati, balki hammadan xafadir. Tushunish mushkul. Tentakni o'zginasi. O'rta asr axloqiy normalarini unutamiz. Qonga bo'lgan tashnalik. Axir seni ustunlik qilishga umuman haqqing yo'q-ku. Yutqazding. Haqsan, Jimmy. Bilasanmi nima? Nima, Jimmy? Sendan ham battar bo'la olaman. Kichkintoy birinchi, bu menman. Mijozni olib chiqing. Tezda mashinaga olib chiq. Ketdik. Tegma, qizcha. Stella aloqada. Kichkintoy, bu menman. Vaziyatni ta'rifla. Yana qayering jarohatlandi. Ketamiz. Hoziroq mashinaga chiqing. Kintoy. Qurolli odamlar. Qochamiz. Tezroq. Mijoz men bilan. Mayli. Daga, ahvoling yaxshimi? O'zingni qo'lga ol. Elis, nima gap? Hammasi joyda. Mijoz menda. Og'ir jarohatlangan odam bor. Yangi mashina kerak. Samolyot qachon uchadi? 22 daqiqadan so'ng. Qancha masofa qoldi? 12. Kichkintoy, vaqt tugadi. Aerodromgacha chidang. Tushundim. Yo'lga tushdik. Orqadagi uyga olib kiramiz. Ketavering. Yugur. Boshla. Senga yordam beraman. Chiq. Qizimiz Zohirani eslab sog'inyapsan deb o'ylayman. U ulg'aygan sari senga o'xshab boryapti. Xuddi menikidek ko'ylak kiyib olib, nega hech narsa bo'lmagandek o'tiribsan? Oyijon, ko'zingizni oching. Sen o'zing kimsan? Ertaga tushib qoldim deb o'yladingmi? Menga qarshi chiqmoqchimisan? Unda kulingni ko'kka sovurishimga tayyor tur. Noqulay bo'ldi-da, kechiksin. Balki undan qutulish kerakdir. Zauriya 18 noyabrdan boshlab dushanba va juma kunlari eng sevimli telekanalingizda. Oilalarimizga munosabatlarimiz haqida aytishimiz kerak.
odam ikkimizning g'arazli niyatimiz bordir. Unda sizni o'ldiraman. Men yaxshi odam bo'ldim. Dunyo esa jinoyatga bo'ldi. Bundan buyon mening ko'zimga ko'rinma. Yoxsa o'ldiraman. Sevishganlar, yakshanba 13:00 da eng sevimli telekanalingizda. Sevimli telekanali hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi taqdim etadi. Yulduz bo'lish uchun bir necha qadam qoldi. Agar jonli kuylash qobiliyatingiz bo'lsa, agar iqtidoringizga ishonsang, sizga bu imkoniyatni O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, O'zbek konsert davlat muassasasi hamda Talent Plus taqdim etadi. Shoshiling, bu siz kutgan loyiha. O'zingiz haqingizdagi ijodiy ma'lumotlarni quyidagi manzilda kutib qolamiz. Bu nima bino? Paradise yashash manzili. Sen ishladim, tinchlan. Ularga ko'rsatib qo'yamizdagi. Uni aeroportga olib bor. O'zim amallayman. Bora qol oshna. Har qanday odam hayotida bir marta bo'lsa ham. Qayerdasiz? Hamma ishni qo'lga olib, la'nata, tezroq qimirla. Vaziyatni o'zgartirish xohishi tug'iladi. Abdullah. Mashina bormi? Topdim. Bu meman, hoziroq bizni olib chiqib keting. Kichkintoy, biroz kuting. Janubiy sinapoyaga boring. Qaytaraman, janubiy sinapoyaga boring. Sizni tushundim, janubga. Kameraga ulanaman. Chiqish ikkinchi yo'lak oxirida, o'ng tomonda keladi. Kichkintoy 20
metrdan keyin chiqsa bo'ladi. E447 raqamli eshikka boring. Orqa bog'ga chiqishingiz mumkin. Lanata, orqaga, orqaga! Ketavering. Bu yerda ketsang-chi. Orqaga dedim. Ikkiga bo'linishdi. Qani boraver, bo'la qol. Yo'q. Jimmy, meni eshitasanmi? Jimmy, aloqaga chiq. Mijoz men bilan. Elisni ko'ryapsizmi? Aloqaga chiqing. Yo'q. Yo'nalishni ayting. Shu yo'lni shundoqqina ortingizda boring. E445 raqamli eshik. Yo'q. Kichkintoy. Bu nimasi? Elisni yoniga borishim shart. Hoziroq. Biz keldik. 10 daqiqa kutamiz. Vaqt ketdi. Kichkintoy, vaqt bo'ldi. Chiqish yo'lagiga boring. Mittigina qizaloq har kuni onasini sog'inib, unga qo'ng'iroq qiladi. Onasi esa uyda emas, seni yoningda qolgan. Bunga faqatgina o'zing aybdorsan. Qo'lingni ko'tar. Diskni ochasan va hammasi tugaydi. Kichkintoy, tashqariga chiq. Yoki uni o'lim changalda qoldiramiz. Takrorlayman. Hozirroq kechga buyruq beraman. Zudlik bilan. Uni ortidan bor. Uni ortidan bor. Fazilni yoqtirmayman. Ketdik. Bu menman. Chiroqni o'chiring. Mayli. Yerda qol. Silva, aloqaga chiq. Meni eshitasanmi? Javob ber. Thank you.
Oy Jimmy, nega shundoq topshirib qo'ya qolmading? O'sha politsiya shuni aytyapsanmi? Shoshyapsanmi Jimmy? Kech qoldingmi? Daf bo'l. Endigina boshlandi oshna. Iltimos. Men. Mana. Iltimos. Axir onaman. O'tinaman. Kichkina qizim bor. Jimmy, sen bilan zo'r jamoa bo'lar ekanmiz. Yana o'qdan uzatib yubora qol. Marhamat. Qol, ketdik bo'l. Seni deb 10 daqiqa yo'qotdik. Chiqintoy. Orqa hovlida mashina tayyorlab qo'ydik. Bo'la qoling, bo'laying. Bu kichkintoy yo'nalishni ayting. Kichkintoy yangi yo'nalish jo'natamiz. Ularni topdik. Tayyorgarlik 100%. Kichkintoy, eshityapsizmi? Qarama-qarshi tomonga yuring. O't oldira. Tushundim, o't oldiraman. Sizni tushundim. Tayyorlaning ishni yakunlash xotirjamlik bag'ishlaydi. Bosh qotirmaning so'nggi qismi joyiga o'rnatiladi. Eyfariya uzoq davom eta olmaydi. Yoqilg'i kam, mijoz qani? Vaqt tugadi, uchishga majburmiz. Kichkintoy, zudlik bilan yuqoriga chiqing. Tushundim, hozir. O'zingiz shu safar kechga majburmiz. Hammasi boshqacha bo'ladi deysan. Mutlaqo o'zgacha. Hammasi shu tariqa boshlanadi. Hali vaqt bor. Ishlayapti. Balki aynan bugun qo'lga olib, ushlab ko'rishga qarashga imkon topasan. Shoshilmang, deyarli yetib keldik. Aloqaga chiqing, ko'ryapsizmi? Omadimni sinab ko'raman. Qirol. Eshitaman. Kichkintoy, marhamat. Mo'ljalga oldim. Nishon tayyor. Bos. Ketdik. Samolyot qay holatda? Vaqt tugadi, ketamiz.
Kichkintoy. Tentaklarga ayting biroz kutishsin. Baribir kutib turishadi. Sharpalar yana ozgina. Rad etildi, uchishga tayyorlaning. Ularga ayting kutib turishsin. Biz keldik, ketishmasin. Uchrashamiz degan umiddaman. Qayerga ketyapsiz? Qayt, bekor qil. Tushundim, bekor qilaman. Mijoz kelishi bilan xabar bering, xo'pmi? Tush, qana. Good night. Hoy. Menga atalgan sovg'ang bormi? Sh. O. D. L. I. K. Prizon bor. Bu menman. Shokolad, olma, dunyolik opcha, ilon, kamarak va 3ta 1. Shodlik. 111. Ishingiz qiyin ekan. Qaysi biri, afsungarga aylanishmi? Bizning ishimiz. Bir-birimizga o'xshamaymiz. Xafa bo'lma. Xafa emasman, tushunaman. To'xtadi. Vaqt to'xtadi. Qurol saqlangan 5 ta nuqta mavjud. 5 nuqta tasdiqlandi. Belgilaymiz. Hammasi joyida, samolyotga chiqar. Bora qolar. Qo'lingni ko'tar. Oyoqlar orasini och. Toza. Balki ish berar. Yaxshi, yo'lga tushamiz. Mijozni manzilga yetkazish darkor. Uchamiz. 6 kun vaqting bor. Ona bo'lishga urinib ko'r. Bo'la qol. Bora. 5 kundan so'ng qaytaman. Hoy. Oyjonga nomimdan salom aytib qo'y. Kimga? Nima deding? Nima deding hozir? Qani uchamiz, olg'a. Nima qilyapsan? G'alati, ko'rsatkichlar o'zgarib ketdi. Balki uchishdan qo'rqar. Vaqt ketyapti. Vaqtdan yutqazamiz. Ko'rishni istaysizmi? Ha. Boss. Nima bu? Qarang, kompyuterlarni boshqara olmayapmiz. Endi dasturlay olmaymiz. Kim u? Nima bu? Nima bu? Ishga xotirjamlik. O'zingni boshqarib, vazifangni a'lo darajada bajarish uchun. Kod rus tilida ekan. Bu ruslarning ishimi? Parol ruschadan tarjima qilganda bayram degan ma'noni anglatadi. Bu Shodlik ko'chasi 111 uy. Chindan ham Shodlik ko'chasimi? Maxsus yurish bo'ldimi? Uchib ketdik, shastilar yig'ildi. Bu ikki tomonlama josus emas. Bu uch tomonlama josus ekan. U rusmi? Kichkintoy, bu oying uchib ketishiga yo'l qo'ymang. Takrorlayman, uchib ketishiga yo'l qo'ymang. Qo'lga tushdingmi? Yo'q. Juda sodda hikoya. Boshqa odamni o'ldirdim. 18 yoshli rus yigiti. Ona o'g'lidan judo bo'ldi. U juda kuchli ayol ekan. Javob bering, hech kim indamayapti. Aloqaga chiqing, tirik qolganlar bormi o'zi? Bunaqasini tasavvur qilish mushkul. Sharpalar o'limini nazarda tutyapsizmi? Nimani o'limi? Sharpalar to'dasi. Ular sizni ovlashgan.
Favqulodda holat, mijoz qurollangan va ichkariga kirishga. U hammasini to'g'ri bajardi. Bu jarayonga juda yaxshi tayyorgarlik ko'rgani sezilib turardi. Bolaligidanoq iqtidorli bo'lgan. Bizga ishonmagandek qilib ko'rsatib, o'zini keyin bizni ishonishga majbur qildi. Kelis haqida gaplashni istamadingiz? Samolyotdagi voqea xususida. Trivoga, trivoga! Qurolli kimsa bor? Favqulodda holat. Yo'q. Hammasini bilasiz. Yana so'zlab bering. Bu haqida aytib berganman. Sharpalar to'dasini ishga tushirishimiz uchun uni bizga jo'natishgan. Oyjonga salom ayt. O'lim iskanjasida yonayotgan odamga qarshi turish imkonsiz. U ishonishimiz uchun istagan narsamizni muhayyo qiladi. Bizga kerakli narsani. Ommaviy qirg'in quroli aslida shu. Mergan qahramonga o'xshaydi. Katta o'yin davom etadi. Bugun sen g'alaba qozonding. Ertaga qayta uchrashamiz.